Yerevan Qorabog' kuchlari Ozarbayjon yoqilg'i bazasini yo'q qilganini bildirdi. Armaniston mudofa vazirligi matbuot kotibi Sushan Stepanyan chorshanba kuni Qorabog' kuchlari ertalab Ozarbayjon yoqilg'i moylash materiallarining katta bazasini yo'q qildi. Janub-sharqiy yo'nalishda Armaniya bo'linmalarining nishonga olingan o'qi dushmanning katta miqdordagi yoqilg'i moylash materiallarini urib yubordi deb yozadi u. Turkiya Kavkazdagi ta'sirini qanday kuchaytirmoqda? Ozarbayjon prezidenti Ilhom Aliyev Anqara mintaqadagi muhim o'yinchi sifatida Qorabog' mojarosini hal qilishda ishtirok etish kerakligini aytdi. Darhaqiqat, turkiyalik siyosatchilar, ishbilarmonlar va harbiylar Baku bilan aloqalarni faol rivojlantirdilar. Ular Gruziyani ham e'tiborsiz qoldirmadi. Turkiyaning Kavkazdagi ta'sirini qanday kuchaytirishini tekshirishmoqda. Ishonch va do'stlikning namunasi. Anqara uzoq vaqtdan beri Baku bilan alohida munosabatda bo'lgan. Harbiy hamkorlik Ozarbayjon SSR alohida davlatga aylanishi bilanoq 1992-yilda boshlandi. Keyin tomonlar jangovar kadrlarni tayyorlash bo'yicha shartnoma imzoladi. Turkiyalik mutaxassislar ta'kidlaganidek, bu qadam allaqachon Rossiyaning xalqaro munosabatlardagi gegemonligini zaiflashtirishga qaratilgan edi. Buning ortidan mudofaaning barcha sohalarini topografiyadan tortib, harbiy sanoat majmuasiga qadar bo'lgan hujjatlar paydo bo'ldi. Pora bilan o'xshashmi? Taqayev Qozog'iston davlat xizmatchilariga sovg'alar berishini taqiqlaydi. Qozog'iston prezidenti Qosim-Jomart Taqayev hukumat amaldorlariga har qanday sovg'alar berishni taqiqlovchi qonunni imzoladi. Tegishli ma'lumotlar Qozog'iston davlatining matbuot xizmati tomonidan tarqatildi. Qonun davlat rahbarining tezkor qidiruv faoliyatini yoki sudgacha tergov olib boruvchi mansabdor shaxslarning provokatsion harakatlari uchun qat'iy javobgarlikni o'rnatish to'g'risidagi buyrug'ini amalga oshirishga qaratilgan. Rossiyada mansabdor shaxslar bajaradigan ish uchun moddiy minnatdorchilik bildirmoqchi bo'lgan holatlarda amaldorlar uchun ma'lum qoidalar ham belgilandi. Shunday qilib, 2014-yilda Rossiya Federatsiyasi hukumat davlat xizmatchilariga davlat tashkilotlarida maxsus tuzilmalarga olingan sovg'alar to'g'risida xabar berishga majbur qildi. 3000 rubldan ortiq qiymatdagi taqdimotlar federal mulk sifatida tan olinadi. Mart oyining boshida Sputnik radiosi Irkutsk mulozimini tergovchilar oldi da dalillarni yeb o'lishga yaqin qolgani haqida xabar tarqatdi. Reanimatsiyalar to'la, o'lik xonalar to'la. Rossiyada koronavirusning ikkinchi to'lqini boshlandi. Gulistonda portlagan jism bo'lagi uchib borib, atrofdagi uylardan birini vayron qilgani aytilmoqda. 7-oktyabr kuni Sirdaryo viloyati Guliston shahrida gumburlash eshitilgan. Bu haqda ijtimoiy tarmoqlarda ma'lumotlar tarqatildi. Favqulodda vaziyatlar vazirligi mazkur holat yuzasidan rasmiy ma'lumot berdi. Ma'lum qilinishicha, hodisa soat 8:13 da Guliston shahridagi Alpomish sport majmuasida sodir bo'lgan. Sport majmuasida tashkil etilgan koronavirus infeksiyasi gumon qilingan yoki kasallangan bemorlarga tibbiy yordam ko'rsatish, saralash va taqsimlash markazida kislorod baloni yorilishi sodir bo'lgan. Hosil bo'lgan kinetik zarba to'lqinidan bino oynalari parchalanib, fuqarolarga tan jarohati yetgan. Ta'kidlash joizki, zudlik bilan viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi va boshqa tegishli xizmatlarning xodimlari voqea joyiga yetib borib, fuqarolarni xavfsiz hududga ko'chirgan. Mazkur hodisa oqibatida vafot etgan fuqarolar aniqlanmagan. Vaziyat to'liq nazoratga olingan. Mutasaddilar yog' va shakar narxi qachon tushishini ma'lum qildi. Joriy yil 6-oktyabr kuni Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida oziq-ovqat mahsulotlariga narx belgilash masalasi va mahsulotlar narxlarining ko'tarilishiga ta'sir etuvchi omillar mavzusida matbuot anjumani bo'lib o'tdi. Unda iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligi boshqarma boshlig'i Shahobiddin Ortiqov, Qishloq xo'jalik vazirligi boshqarma boshlig'i o'rinbosari Otajon Pirmanov, Davlat soliq qo'mitasi boshqarma boshlig'i Dilshod Doniyorov, monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi, iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti bo'lim boshlig'i Farhod Ochilov, veterinariya va chorvachilikni rivojlantirish davlat qo'mitasi, Respublika tovar xomashyo birjasi, O'z yog' moy sanoat, O'z baliq sanoat va O'z parranda sanoat uyushmalari mutasaddilari ishtirok etdi. Qayd etilishicha, Rossiyada shakar mahsuloti xomashyosi yetishtirish hajmi kamayishi bizdagi shakar narxiga ta'sir o'tkazmay qolmagan. Shakar ishlab chiqaruvchi ikkita yirik korxonamizga Braziliya davlatidan shakar xomashyosini yetkazib, qayta ishlash choralari ko'rilyapti. Yaqin oylar ichida shakar narxi tushib 5800 so'mdan sotilishi
aytib o'tildi. Karantin davrida aholi iste'mol oshganligi bois narx oshgan, shakar mahsulotlari import ko'paytirilmagani sababi ma'lum darajada mahalliy korxonalarni himoya qilish maqsadida bo'lgani ta'kidlandi. Yog' moy mahsulotlarining narxi oshishi esa paxta terim mavsumi tugamagani bilan izohlanmoqda. Mutasaddilar paxta mavsumi tugagach yog' narxi tushishini aytib o'tdi. Tuxum mahsulotlarining narxi oshishi parandachilikda yemish sifatida foydalaniladigan mahsulotlar chetdan keltirilishi bilan bog'landi. O'z parranda sanoat uyushmasi mutasaddilari ilgari tuxum ishlab chiqaruvchilar zarariga ishlaganini aytib o'tdi. Tadbirda jurnalistlar o'zlarini qiziqtirgan bir qancha savollarga javob oldi. O'zbekistondagi o'qituvchi va tibbiyot xodimlarini grippga qarshi emlash uchun Rossiyadan 1 million doza vaksina sotib olinadi. O'zbekistondagi o'qituvchilar va tibbiyot xodimlarini grippga qarshi emlash uchun Rossiya kompaniyalari tomonidan ishlab chiqarilgan grippga qarshi vaksinadan 1 million doza xarid qilish rejalashtirilmoqda. Vazirlik tomonidan ma'lum qilinishicha, O'zbekiston prezidentining 2020-yil 26 avgustdagi aholini ijtimoiy qo'llab-quvvatlashga qaratilgan qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorida mamlakatdagi barcha maktabgacha ta'lim, boshlang'ich, umumiy o'rta ta'lim va sog'liqni saqlash muassasalarining xodimlari markazlashgan tartibda grippga qarshi emlanishi ko'zda tutilgan. Ularni emlash bo'yicha ushbu qaror ijrosini ta'minlash maqsadida ayni kunlarda ishlar davom etmoqda. Xabar berilishicha, dori-darmon aksiyadorlik jamiyati Rossiyaning grippga qarshi vaksina ishlab chiqaruvchilari bilan 1 million dozadan ortiq grippga qarshi vaksinani xarid qilish bo'yicha shartnoma tuzgan. Hozirda Savigripp vaksinasining 250 ming dozasi O'zbekiston hududlariga yetkazib kelingan. Bundan tashqari 15 oktyabrga qadar 40 ming doza, 30 oktyabrga qadar 250 ming doza, noyabr oyida esa 500 ming doza vaksina yetkazib berish mo'ljallangan. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston prezidentining 2020 yil 26 avgustdagi qarorida mamlakatdagi umumiy o'rta ta'lim muassasalari xodimlari 1 oktyabrga qadar grippga qarshi emlanishi belgilab qo'yilgan edi. Toshkent shahar epidemiologik osoyishtalik markazi immunoprofilaktika bo'lim mudiri Vazira Mutalova sentyabr oyining boshida yuqoridagi qaror asosida 2020 yilning 1 oktyabrdan boshlab aholi bilan bevosita muloqotda ishlaydigan umumiy hisobda 1 milliondan ortiq tibbiyot xodimlari, maktab o'qituvchilari, maktabgacha ta'lim muassasalari xodimlarini grippga qarshi bepul emlash ishlarini olib borish belgilanganini ma'lum qilgan. Yo'l transport hodisasini yo'l patrul xizmati xodimisiz rasmiylashtirish tartibi joriy etilishi mumkin. Yo'l transport hodisasi to'g'risida hujjatlarni huquqni muhofaza qiluvchi organlari xodimi ishtirokisiz rasmiylashtirish tartibi ishlab chiqilmoqda. Bu haqda Vazirlar Mahkamasining transport vositalari egalarining fuqarolik javobgarligini majburiy sug'urta qilish qoidalariga o'zgartirishlar va qo'shimchalar kiritish haqidagi qaror loyihasida belgilangan. Unga ko'ra tan jarohati bilan bog'liq bo'lmagan yo'l transport hodisalarini huquqni muhofaza qiluvchi organlar xodimi ishtirokisiz bildirishnoma tuzish orqali rasmiylashtirish quyidagi hollarda amalga oshiriladi. Agar yo'l transport hodisasi ikkita transport to'qnashuvi natijasida sodir bo'lsa, shuningdek transport vositalari egalarining fuqarolik majburiyatlari mazkur qonunga asosan sug'urtalangan bo'lsa, yo'l transport hodisasi natijasida transport vositasi shikastlanishi bilan bog'liq sharoitlar, shikastlanish tarifi va ro'yxati yo'l transport hodisasi ishtirokchilari o'rtasida kelishmovchiliklarni keltirib chiqarmasa va bu sharoitlar yo'l transport hodisasiga daxldor transport vositalari haydovchilari tomonidan to'ldirilgan bildirishnomada majburiy sug'urtalash qoidalariga asosan aks ettirilsa, yo'l transport hodisasi natijasida jabrlanuvchining hayoti yoki sog'ligiga jiddiy zarar yetkazilgan bo'lsa, yo'l transport hodisasi to'g'risidagi hujjatlar umumiy tartibda ko'rib chiqiladi va bu holatda bildirishnoma to'ldirilmaydi. Yo'l transport hodisasi to'g'risidagi hujjatlar huquqni muhofaza qiluvchi organlar xodimlari ishtirokisiz rasmiylashtirilganida, yo'l transport hodisasi haqidagi bildirishnoma mazkur yo'l transport hodisasiga daxldor haydovchilar tomonidan ikki nusxada to'ldirilib, ushbu haydovchilar tomonidan ularning fuqarolik majburiyatlarini sug'urtalagan sug'urtalovchilarga yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan kundan boshlab 3 ish kuni mobaynida taqdim etiladi. Bunday hollarda sug'urta tovonining jabrlanuvchiga yetkazilgan moddiy zarar miqdori sug'urta summasining 35%dan oshmasligi kerak. Yo'l transport hodisasi haqidagi bildirishnoma rasmiylashtirilib, sug'urtalovchiga taqdim etilganidan so'ng yetkazilgan moddiy zarar miqdorida o'zgarish aniqlansa, sug'urtalovchi tomonidan faqatgina sug'urta summasining 35%dan ortiq bo'lmagan qismi sug'urta tovoni sifatida to'lanadi. Yo'l transport hodisasi ishtirokchilari bildirishnomani rasmiylashtirishi hamda mazkur hodisa sodir etilgan vaqtdan e'tiboran 4 soat ichida mastlik darajasini
aniqlash bo'yicha narkologik dispanserlarda yoki ushbu hududdagi sog'liqni saqlash idoralari belgilangan tuman va shahar davolash profilaktika muassasasida tekshiruvdan o'tishi lozim. Yo'l transport hodisasining ikki tomon ishtirokchilari mastlik holatini aniqlash bo'yicha tibbiy tekshiruvdan o'tkazilganlik to'g'risida bayonnomani yo'l transport hodisasi haqidagi bildirishnomaga ilova qilishi shart. Ma'lumot uchun yo'l transport hodisasi haqidagi bildirishnoma sug'urtalovchi tomonidan beriladigan, yo'l transport hodisasi sodir bo'lganligi haqidagi sug'urtalovchiga xabar berish uchun mo'ljallangan yo'l transport hodisasida ishtirok etgan haydovchilar tomonidan to'ldiriladigan blankadir.